Bu ikkinchi qism, birinchi ani qismda o'zidan o'zi o'chib qolibdi. Uzr, mana. Mana do'stlar, man naryoqda debil qizili. Bundoq uchyapti-da. Ushlab turing, mani ko'rsatayotgan bo'ling. Bundoq qarang. Bundoq uchyapti-da. Bundoq qilyapti. Mana qaratib tur. Mana shunda o'sha. Nima bu? Qara. Nima bu? Do'stlar, nima bu? Like va obuna bo'linglar. 7 kundan keyin o'zi safar ekan bu. To'liqgan kunni. Ko'ryapsizlarmi mani? Qorong'i joyga keldik, do'stlar. Ko'ryapsizlarmi mani? Rahman oldida yurma, shayton yoki jinlar bo'lgan bo'ladi o'shda. Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar. Bismillah, la ilaha illalloh, Muhammadur rasululloh desang, o'shalardan ular qo'rqishadi. La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh. Shaytonchi la ilaha illalloh Muhammadur rasulullohdan ham qo'rqadi, jin esa faqat la ilaha illalloh Muhammadur rasulullohdan qo'rqadi. Mayli, hammaga xayr do'stlar. Men ketyapman uyga. Bo'pti. Давай. Давай. Ну, 7 kundan keyin musofir ekan. Точно video qiladi. Biz ikkalamiz uyga boramiz. Hammaga xayr do'stlar. Hammaga xayr. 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 Do'stlar, pizdez. Yomon qo'rqinchli joyga tushib qoldim. Yordam. La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh. La ilaha. Yomon qo'rqyapman, chunki yomon qo'rqinchli narsalar ko'p ko'rganim, kechqurun yana. Oyimlar odam uxlab yotib, hamma uxlab yotganda nimadir ovoz eshitilyapti do'stlar. Astag'firulloh, astag'firulloh. Bismillah. Уже u ham ketib qolibdi. Sesli joyga почти yetib keldik. Mana Xudoga shukr, sesli joyga ham yetib keldik. Like va obuna bo'ling. La ilaha illalloh. Like va obuna. Like va obuna bo'linglar do'stlar. Do'stlar, sal bo'lsa ham shu joyga o'tib olaman. Like va obuna. Voy, qolgan yugurib borsam lekin shundoq qilib o'tkazsam. Hozir qo'rqmayapman-ku, chunki video olib ketyapman. Sizlar menga ishonasizlar. Sizlar zo'rsizlar. Like va obuna bo'lgan ota-onasini hajiga olib borsin. Ani videoni qo'shib yuborsak ham bo'ladi, lekin YouTube'ga joylanmasligi mumkin-da. O'shaning uchun mayli, birinchi qism, ikkinchi qism qilib joylaymiz. O'zidan o'zi video o'chib qoldi-da. Biz bosmagandik lekin. Rostdan aldamayapman. Komment yozolmaysizlar-da. Jo'natgan medan o'qiganman-ku. Bitta videoni joylayman dedi YouTube'ga. O'shandachi komment yozilmaydigan bo'lib qolsa-chi, kommentdachi yoziladigan qila olmayman-da men. Faqat shortsa qila olaman. Like va obuna bo'linglar. Like va obuna. 7 kundan keyin bir hafta qoldi tug'ilgan kunimga. Bir hafta. Tushunasizlarmi? Bir hafta qoldi. Keyingi yakshanba. Like va obuna bo'linglar do'stlar. Like va obuna bo'linglar do'stlar. Ketdim. Cho't qo'rqish boshlandi. Harbiylar mani haqimda gapiryapti, do'stlar. Harbiylar mani haqimda gapiryapti. Ro'z ketyapti bu bola deb. Ha, ro'z ketyapti bittasi. Yomon qo'rqyapman, ishoninglar. Qo'rqinchli. Hozir o'zim o'chib qolsa deb ichimda shunaqa bo'lyapti-da. Sut o'zimiz o'chib qolsa, shunaqa ko'p narsa esimda ana bo'lyapti-da. Men ham загрузка bo'lib qolyapti. Shorts bo'ladi. Birinchi qism shorts. Like obuna bo'linglar, do'stlar. Hozir degan uchib ketgandi o'sha basharasi qo'rqinchliga o'xshab ko'ringandi. Yana unda yana odamga kelsa odamga. Like obuna bo'linglar, do'stlar. Qo'rqishni boshladim. Yuragim. Do'stlar, like obuna bo'linglar. Bir amallab yetib borishim kerak. Uchinchi qismi ham bor bo'lishi mumkin. Uchinchi qismi ham. Uchinchi qismi shorts bo'lishi mumkin. Like obuna. Shundoq qilib tezlikda shundoq qilib yugurib ketsammikan? Qilib. Yetti kundan. What? Vay. Yig'lagim kelyapti. Juda bosmam. Astag'firullah, mushuk ekan. Mushuk man mushuk yerga tushdi, cho'tman man qo'rqish boshladim. Chunki ko'zimga joni paketmi, shunaqa o'zimiz tushib ketgandek ko'rindi. Paketga o'xshab ko'rindi. Kis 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 kis. Mana mushuk o'zi. Ko'rdinglarmi? Astag'firullah. Mana shunaqa ovozdan qo'rqaman. Astag'firullah, astag'firullah. Odamdan ko'p odam yo'q. Odam o'tib ketgan bo'lishi mumkin ekan. Yo'limni aniq qilishim kerak emas. Astag'firullah deb, bismillah deb, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb. Allohdan salom. Kechqurun uyga qaytish hammaga emas. Shunaqa 10 yosh, 9 yoshlarga-da, 9-10 yoshlar yoki undan kichkinalarga aytyapman. 11 yoshliklar qiladi. Sizlarga nasibda kechqurun yurish, do'stlar. Adashdim. Bilasizlarmi? Dodam uyidanchi o'sha 7 etajga mani uyim bor-ku, 1 kilometrda, 1 kilometr. 22 minutdami yo bosib o'taman. Umuman videoni to'xtatish kerak emas. Oyog'im o'zidan zo'rib qoldi, tushunasizlarmi? Voy, astag'firullah deb. Yosh bola bu yoqda nima qilyapti? Yosh bola o'zi o'ynab yuribdi. Men bu yoqda qo'rqib turibman. Yugurib ketyapti. Do'stlar, uchinchi qismini ham qilib yuboramiz. Hozir hammaga xayr do'stlar, yana böyle chiqarib turamiz. Ikkinchi qism bo'ldi. Uchinchi qismini ham qilib yuboramiz. Hammaga xayr.